Said Abdulaziz Yusupov, nimani yo'qotsangiz, hayotda hamma narsani yo'qotgan hisoblanasiz. Men bu haqda o'ylab ko'rish uchun juda ko'p vaqtim bo'ldi-da. Ko'p vaqtim bo'ldi. Magaramki, ikki dunyoga, butun olamlarga rahmatulloh bo'lib kelgan zotki boshiga tuhmatlar, g'ibatlar, toshboronlar, haqoratlar, istiroblar berilgan ekan. Sen kimsan dedim. Endi chidamay degan. Ona menga bir gap aytdilar-da. Bir narsani yodingda tutdilar. Yiqilsang bor bo'ying bilan yiqil, lekin tiz cho'kma bolam. Bor bo'y bilan yiqilish bu o'lim bo'lgan. Bir insonga qilingan haqsizlik, adolatsizlik bu millatga qilingan haqsizlik, adolatsizlik. Chunki millat shu millionlab insonlardan tarkib topganda. Nuqta qo'yish oson. Undov qo'yish ham oson. So'roqni hamma so'roq qo'yadi. Lekin 3-ta nuqtani har kim ham qo'ya olmaydi. Yangi O'zbekistonning mafkurasi qanday bo'ladi bu savolga nimagadir mafkurachilar uchun. Mafkura nima? Mafkurani ya'ni bu sohada ishlagan mutaxassis sifatida aytaman. Har qanday mafkurani yadrosi haqiqatga suyanmasa ekan, unday mafkura hech qachon ish bermaydi. Bizning jamiyatimiz uchun qilinishi kerak bo'lgan men nuqtai nazarimda-da eng birinchi ish bu vijdonlarni uyg'otish bo'ladi. Hozir ayni paytda vijdonlarni uyg'otish ishi bilan umuman shug'ullanmay qo'ydik. Xabaringiz bor, men 14 oy safar dedim. Bugun kitob do'koniga keldim. Yangi kitob topolmadim. Vijdon uyg'onishi uchun ham ilm kerak. Ya'ni tushunish kerak, basirat ochilishi kerak. Basirat ochilishi uchun ham kitob kerak, ilm kerak. Jamiyat rivojlanyapti, ya'ni ketyapti bir yaxshi yo'lga ketib. Ketyapti, boyagi jamiyat rivojlanishi tezlikda oshishida o'zyapti boshqalardan. O yo'lda ko'p odam ketyapti. Ko'p jamiyatlar ketyapti. Oshib ketyapti, taraqqiyot. Lekin qayoqqa ketganini bilmaydi. Mafkurasiz jamiyat. Bundan xafa bo'lmasin. Sariq matbuotchilar biz. Sariq matbuot o'qiydigan millatga aylanib qolyapmiz-da. Kim banarroq gapirsa, kim banarroq baqirsa, orqasidan ergashib ketuvchilar ko'payib ketyapti-da. O'ylamayman. U zo'r gapirdi. U ketdi, zo'r gapirdi. U to'g'ri gapirdimi? Noto'g'ri gapirdimi? Eng katta muammo aka, bugun jamiyatda o'qituvchilar bor-ku, ustozlar. Mana shularning darajasini aka pasayishi. Jamiyatda pasayishi. Yani. Pedagogik xizmatlar sotuvchisiga aylantirib qo'ydi. Ya'ni u ustoz emas, u sotuvchi. Biz bolalarimizga o'qituvchi degan sharafli nomga loyiq bo'lmayotgan odamlar dars berayotganini bilamizmi? Millat olarak bilamiz. Nega indamaymiz? Xudodan uzoqlashdik bularda hammasi. Sabab laparcha chiqib, jilpanglagan o'ynab, mana televizorda jilpanglab qahramon bo'lib, millatdaligi yoshlarini ideali bo'lib turgandan keyin aka, yoshlar g'oram bo'lmaydi aka agar bular idealga aylansa. Agar haykal qo'yilishi kerak bo'lsa, albatta bugun mana pandemiyada doktorlarga haykal qo'yish kerak, lekin boshqa yo'q. Lekin qachondir baribir, ana yonib ketgan 52 ta o'zbek bolam bor aka. Mana shu millatni bolasi bor. Mana shu Toshkentda qoq markaziga ana shularda haykalini qo'yish kerak 52-tasini. Tirgilar yonib ketganlarni. Adolat uchun haq to'lanmaydi, badal to'lanadi. Ozodlikdan mahrum qilingan odamni ichkarida yana xo'rlikka mahkum qilinsa, ya'ni ustiga xo'rlansa, bu alohida yana bitta jazo bo'ladi. Ya'ni bitta jinoyat uchun ikkita jazo. Bu na mantiqqa to'g'ri keladi, na qonunchilikka to'g'ri keladi. Sizlar bitta gapini yaxshi ko'ring. Bizni o'ldirmagan har qanday narsa bizni kuchli qiladi deydi. Masalan, endi mendan so'rasa, yani bir safarga borib keldingiz, shuncha payt vatandan uzoqda bo'ldingiz. Vatanga munosabatingiz o'zgardimi desa. Vallohi deyman aka. Men vatan oshig'i edim, millat oshig'i edim. Va bu yo'l bu ishni kuchaytirdi xolos. Men taqdirimdan, qadari qismatimdan roziman. Boshimda kelgan safarlardan ham roziman. Ko'rgan kechirganimdan ham roziman.
Vallahi razım.